Ko'paysin. Zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. El ichra nochori bechoralar emas, iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Ey baxil, gapirma yurtning to'yini. Hasadda sanama moli qo'yini. Qarab boryapman. Otangga rahmat, mufassal farzandga. G'ijim Chavohan, keling. Bundan tashlangan 5 million so'm pulda Dehqonobod Boshchorboqdan G'ijim Chavohan, Dehqonobod Qo'rg'ontoshdan Jo'ra boboni Burnoch laqabli tulpori bilan enasini yendirib halolladi muxlis chal qarsanglar. Hozirgi tashlangan 5 million so'm pulda Dehqonobod Boshchorboqdan Bijim Chavohan, Qo'rg'ontoshdan Jo'ra boboni Burnochi bilan halolladi. Amir Chavohan, davom.